3 xona 105 kvadrat metrga tushgan новостройка miz sotuvga qo'yildi. Shayxontohur tumani, Дружба народов oldida. Mehmonxona qismini ko'rishinglar mumkin. Chiroyli qilib мягкий mebellarni joylashtirib qo'yishgan ekan. Bu yog'imizda esa stol zonasini joylashtirib qo'yishgan. Judayam kenggina mehmonxonamiz. Remonti 100% Attachentadan qilingan ekan. Hamma xonalarimiz alohida alohida bir koridor orqali kiriladi. Кухонный mebellarni ko'rishinglar mumkin. Oppoqqina qilib sifatli кухонный mebellardan foydalanib remont qilib qo'yishgan ekan. Oshxonamiz ham juda ham keng, ayollarimiz xohlagandek. Bu yog'imizda esa bitta детский yotoqxonani ko'rishinglar mumkin. Bunda ham hamma sharoitlarimiz bilan tayyor holatda. Ikkita одинарный кровать, konditsioner, shkaflargacha tayyor holatda turibdi. Va kattalar yotoqxonasini ko'rishinglar mumkin. Bunda ham двухспальный ni chiroyli qilib joylashtirib qo'yganiga qarang va bu yoqda shkaflarimizgacha o'rnatib qo'yilgan. Санузел larimiz ham раздельный joylashgan. 9 qavatli binoning 7-qavatida joylashgan 105 kvadrat metr 3 xonali xonadonimizda 176 ming AQSh dollari so'ralyapti. Kelishadigan joylari bor.